yangi kelinchak Munisa Rizayeva bilan to'ydan keyingi ilk intervyu. O'zbek tilini hozir o'rganyaptilar va juda zo'r gaplashyaptilar. Da ladno. Ekranlarda kamnamo bo'lgan Lola nimalar bilan band bo'lmoqda? No, ya думаю, что это всё ещё впереди. Milena Matmusayevadan jonli ijro bo'yicha mahorat darsi. Assalomu alaykum azizlar. Yurtimizda kuz fasli va konsertlar mavsumi. Biz esa bugun Milena Matmusayevadan jonli ijrodagi qo'shiqlarni tinglaymiz. Jonli ovozda aytadigan san'atkor uchun qiyin. 100% jonli. Lekin amalladik. Maza qilib ishladim. Rostdan ikkinchi kun bo'lishiga qaramasdan. Ovozingiz joydami? Albatta. Yo, biz boy intervyu olamiz deganimizda Milena Matmusayeva ingalyatsiya qildilar va gapirish mumkin emas dedilar. Odatda kamdan-kam holatda ko'raman-da bunaqa vaziyatda, chunki chapani holatda chiqib ketishadi-da, lekin sizda bu narsa kuzatilmadi. Biz har taraflama professional yondashishga harakat qilamiz. Ovozimning o'zini doktori bor. Ular aytgan aytgan degani degan. Yaqinda Selin Dion'dan intervyu qilishdi, ovoz mashqlarini so'rashdi-da. Men sizdan so'ramoqchiman, siz qanaqa qilib mashq qilasiz? Ajoyib. Yana bom? Mana san'atimni sevgan muxlislar jahon qo'shiqlarini ham tushunishini xohlayman. Chunki jahon qo'shiqlarini tushungan inson madaniyatli, dunyo qarashi keng inson bo'lib takomillashadi. Shu uchun O'zbekiston xalqimizda ham dunyo miqyosidagi qo'shiqlarni sevib tinglashlarini juda ham istardim. Bilasizmi, o'zi konsert haqidagi birinchi intervyulardan birini men olgan ekanman sizdan, sizdan. Qayerda? Shu yerda? Yo'q. Qayerda? Shu yerda olgansiz. Yo'q. Sevara Nazarxonning konsertida bir 3 yil, 4 yil bo'ldi. Sizda reja yo'qmi bunday konsert taqdim qilish? Inshaalloh, dekabr oyida shunaqa konsert Kamoliddin aka orkestrlari bilan qo'yish niyatim bor. Milena Matmusayeva Anvar Jo'rayev, ya'ni Sahar guruhi bilan duet kuylamoqda. Barchaga salom. Milena Matmusayeva bir opera xonandasi-da. Siz bir pop rock yo'nalishda qo'shiq kuylaysiz-da. Tak. Endi bu duet qanaqa bo'ladi? Bu ajoyib duet bo'ladi. Именно mana shu duetlar har xil направлениедаги duetlar qiziqarli chiqadi. Freddie Mercury ham Montserrat Caballé bilan aytgan Imagine degan John Lennonning ashulasi. Odatda bir shaddodroq, bir quvnoqroq qizsiz-da. Hayajonlansangiz shunaqa jiddiy bo'lib qolasizmi? Nimaga qiz? Yo'q, o'zi haqiqatan ichimda juda ham shaddod qiz yashaydi. Lekin tashqarida endi bar bilmayman, mentalitetimizmi, bar bir qanaqadir o'rganib qolganman, bosiq bo'lib yurishga. Yashang, katta rahmat sizga, sog' bo'ling, salomat bo'ling.
rahmat. Konsertingizga yoqdimi? Konsert menga juda ham yoqdi. Maza qilib, o'zi eng ko'p o'ynagan men bo'ldim, ko'rdingizmi o'zi? Ha, ko'rdim, ko'rdim. Haqiqatan sizni ko'ra olmayman. Shunda bu yiz bilan sizni ko'rmay bo'ladimi? Jirafa xijolat. Rahmat kompliment uchun. Meni yonimda yangi kelin poshsha Munisaxon. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamasam. Dam ham olmaskansiz ha to'ydan keyin? Dam olamiz, lekin hozir emas. Chunki hozir ish ko'p. Balkim dekabr, yanvarlarda uchib ketamiz. Qayerga? Oilaga. Etmayman. O'zi mana hozir to'ydan oldin ham studiyada Munisa Rizayeva har kun repetitsiya qilyapti. Instagramda ko'rayotdik. To'ydan keyin ham kamigada endi. Bu nima ahvol endi? Nima ahvol masalan? Endi kelin bo'lib bir uyda o'tirib, kelinlik vazifalar. Uyda o'tirib, yo'q, bunaqa paytlar o'tib ketgan. Hozir boshqa zamon o'zgaryapti. Yoshlarimiz boshqacha bo'yapti. Zamon bilan birgalikda biz ham ketyapmiz, biz ham katta bo'yapmiz, biz ham o'zgaryapmiz. Shuning uchun nimadir o'zgartirish kerak. O'rganinglar yangi kelinlar, tinish kerak emas. Ya? Konechno. Mana kecha Yorqin Xo'jan to'yiga ham bordilar. Munisar. Bor Alloh xudo xolisi. Ha, hozir boshqa xizmatlarga? Albatta. Ey qoyil, qoyilman Munisar Zayva. 2 hafta o'tdi, 2 hafta, 3 hafta o'tdi to'yimdan. Duet qilayotgan ekansiz? Ha. Kim bilan? Bitta zo'r bola bilan. Shuni biz ham ko'rdik, shu kim ekan deb o'zingizdan so'rayapman. Ha, podskazka. Bu bola bilan oldin ham duet etganman. O'zbek xonandasi. Botir Qodirov. Yo'q. Shahzod Murodov. Yo'q. Eringiz bilan emasmi? Yo'q, mani erim umuman san'atga aloqasi yo'q. Eringizni ham kuylatib yuborsiz kerak. Erim vobshe tushunmaydi bunaqa narsalarni. Juda bir jiddiy bola. Ha, mana shu o'rinda savolda eringizga qaysi qo'shig'ingiz ko'proq yoqadi? Armon bilan jonginam. So'zlarini tushuntirib berdingizmi? Tushuntirib berdim va menga uxajvat qilgandan oldin ham o'sha paytda uxajvat qotgan paytida ham meni sahnada ko'rgandi, yosh ko'rib qolgan sahnada ko'rib. O'sha jonginam degan shularni eshitib yosh ko'rib qolgan. Ha, bu demak love story bu o'sha jonginamdan boshlangandi. Love story shunaqa boshlangan va har safar meni uyimga sovg'a va gul jo'natganda ham o'sha yerda jonginam deb yozib qo'yganlar. Ha, jonginam ruschada nima bo'lardi? Moya dusha. O'zbekchasini aytadimi, ruschasini aytadimi? Jonginam deb yozadilar. Va o'zbek tilini hozir o'rganyaptilar va juda zo'r gaplashyaptilar. O, ana, qoyil. Hatto ko'plab xonandalarimiz o'zbek tilida gapirmaydi-da, lekin Munisaning eri o'zbekchani o'rganyapti o'rtoqlar. Qalalida. Juda ham yoqadi va biz ham hozir safardan keldik. Safardan bo'lganimizda rosa Toshkentni sog'indim deb tezroq qaytinglar deb qaytdilar. Haqiqatan shunaqa-da. Juda yaxshi ko'radilar Toshkent. Qoyil. Maymunni nima qildinglar? Berib yubordik uchastkaga. Chunki allergiya ham boshlandi, juda qiynalib ketdim va o'zi maymun ham juda qiynalib ketdi. U kichkina kletkada o'tira olmaydi, unga katta joy kerak edi. Va unga alohida qarash kerak, bizani vaqtimiz juda ham kam. Lekin rosa sog'inamiz. Bo'ldi. Deyarli butun dunyoga mashhur bo'lgan X Factor musiqiy loyihasi endi O'zbekistonda ham iste'dodlarni kashf etadi. Asli Angliyada tashkil etilgan bu loyiha ilk marotaba 2004-yilda teleekran orqali tomoshabinlarga taqdim etilgan. Ana endi esa o'zimizning O'zbekistonda bo'lib o'tayotgan X Factorning boshlovchisi Nilufar Sotiboldiyevadan aniqroq ma'lumotlarni tinglaymiz. Bu kunlarda sizni ko'rmayotgan edik, loyihalarda, televideniyada boshlovchilik qilayotganingizni nima uchun qimmatroq to'lashdimi? Ha, birinchidan qimmatroq to'lashdi albatta, bilasiz. Xuddan siz uchun ham iqtisod birinchi navbatda turgandek, men uchun ham yo'q, o'zi aslida xalqaro loyiha o'z nomi bilan aytib turibdi. Ya'ni kim o'sha kundalik hayotimda har kuni qilib yurgan ishimdan farqli bir loyiha bo'ldi. Ko'ylagi chiroyli ekan. Rahmat. Boy-boy ispasida necha santimetr kablok? Kablokimmi? 12 santimetr. Bitta ko'rsak bo'ladi. Mana, ko'raylik. Shu oyoq kiyim qancha turadi? Faqat shu sizni nima deydi, finansiy masalalar qiziqtiradi. Iqtisodiyot vazirligida ishlaysizmi? Havas qilmayman, yaxshi niyat. Bilasizmi,
gap narxda emas. Ba'zida juda bir arzon turadigan kiyim ham insonga shu darajada yarashadiki, zo'r ko'rinadi, deb qimmat ko'rinadi. Menga ko'pincha ko'pchilik aytadi, sizda qimmat ko'rinadi oddiy kiyimlar. O'zim qimmatli. Ha, o'zim qimmatligim uchun ba'zida bilasizmi, oddiy bijuteriya taqsam ham bu tillami, brilliantmi deb savol berishadi. Ya'ni menda shunaqa ko'rinadi, deb. Bu loyihada ishtirokchilardan tashqari hay'at a'zolari ham o'zlarining ijodi bilan ajralib turadigan san'atkorlar bo'lish kerak. Ushbu daqiqalarda esa ekran orqali juda ham kam namo bo'lgan Lola bilan suhbat quramiz. To'g'risini aytsam, bizni loyihadan ham ko'ra Lolaning bugungi kunda nimalar bilan band ekanligi ko'proq qiziqtirmoqda. Xursand bo'ldik sizni ko'rib, juda ham. Rahmat, men ham xursandman. Nima uchun endi aynan X Factor loyihasida ishtirok etishga rozi bo'ldingiz, lekin biz sizni boshqa loyihalarda umuman ko'rmayapmiz? Bildim, shunaqa savol beriladi menga. Bu to'g'ri. На протяжении 8 лет меня не было ни в одном проекте на телевидении. Так сложилось, но когда поступило предложение от X-Factor, я, честно говоря, даже не думала, потому что я считаю, что это огромный прорыв, это очень большой шаг. Я бы даже сказала, это ракета, которая запускается, и я думаю, что это только начало, и пускай этот ракета станет для всех такой путеводной, знаете, чтобы все могли теперь равняться на этот проект. Умид қиламанки, ҳаммага албатта бу лойиҳамиз ёқади. Энди ўзингизга савол. Сиздан қачон янги қўшиқларни эшитамиз? Ўзи режада борми? Ижод? Яқин кунларда албатта. Яқин кунлар. Мен эшитдим, концерт қўймоқчи экансиз. Да ладно. Но я думаю, что это все еще впереди. Мы запускаем проект, а параллельно мы готовим для вас большие сюрпризы и в моем творчестве в том числе. Ман кичкене пайтамдан Англияда оқиганымда, айнан шу X-Factor лойиҳани кўрганымда орзу қилардим. Мана шу бир кун келганда мана шу X-Factorga борсам, қатнасам деган орзу бўлардим. Мана орзуимга етдим, шу ётдаман. Ва нафақат X-Factor конкурсида, демак, ўша санъаткорман. Хурсандман, жуда зўр. Chunki bunaqa международный уровеньда фестивальлар, конкурслар Ўзбекистонга кириётгандан хурсандман. Бу жуда ҳам зўр нарса. Альфонслар. Сизларга айтмаяпман, Альфонслар, бу айнан янги сериалнинг номи. Сериалда Альфонслар кўп бўлса ҳам, ҳаётда кўп бўлмасин. Bugun bizda eksklyuziv intervyu bo'ladi, chunki biz mana shu xonadonga keldik. Bu uy esa xonanda Nurzodaga tegishli. Internet tarmoqlarida tarqalgan mishmishli savollarga bugun javob olamiz. Tarqalgan videolar, rasmlar aslida ham haqiqatga yaqinmi? Bizni kuzatishda davom eting. Bu Nur ismli xonanda aslida kim degan savollar sizni o'rtagan bo'lsa, bu tabiiy. Siz Nur bilan ertaga, ya'ni 25-sentyabr sanasida tanishib olasiz. Ko'pchilik tomoshabinlarimizning xabari bo'lganidek, Milliy telekanalda Alfonslar nomli yangi serial taqdim etilmoqda. Nur ismli xonanda serialning asosiy qahramoni bo'lib, bu obrazni Sitora Farmonova yaratmoqda. Uning atrofidagi Alfonslardan biri esa ko'pchilik muxlislarni sog'intirgan aktyor Ulug'bek Qodirov bo'ladi. Ma'lumot o'rinda shuni ham aytishimiz mumkinki, serial davomida siz aynan M Cocktail ko'rsatuvini ham tomosha qilishingiz mumkin. Xullas, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, Nur ismli xonanda juda ko'plab shov-shuvlar orasida qolib ketadi va tabiiyki, shou-biznes olamini yoritadigan ko'rsatuvlardan biri M Cocktail zudlik bilan xonanda bilan suhbat uyushtiradi. Hozirgi suhbatimiz esa aynan maxsus M Cocktail uchun yozilgan. Ammo serial uchun alohida suhbatimiz bor. Buni siz Alfonslar davomida kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, Sitora, mana siz ham plus ko'pda. Menga o'xshagan bitta krasavchik kelib, agarda sizga Alfons bo'laman desa nima degan bo'lardingiz? Yo, Alfonsligini ko'chada qilib yurursin. O'zi hayotda menda shunaqa bo'lgan. Uylanaman sizga deb og'iz soldim. Xo'p, endi so'z necha pul topasan, nima qilasan, nima qo'yasan, qanaqa qilib oila boqasan desam, menda ancha kam pul topar ekan, lekin bir narsani menga aytdi, meni hayratga soldi. Yangilik qildi men uchun. Tanishlaring juda ham ko'p. Ke dedi, meni tanishlaring bilan tanishtir, biznesiga olib kirib qo'y. Ular bilan birgalikda biznes qilaylik. Oilamizni birga ko'taramiz dedi.
rahmat dedim. Özüm şu biznesimde biznesimle şugullanıp özüm kurtarılganım yaxşı. Aka mana eşik dedim. Tikka yuraveras ki onga keyin chapga qayrilasiz dedim. Xullas o'rtoqlar bizda tasvirga olish jarayonlari bo'lyapti. M cocktail ham bo'lyapti. Bu yerda sitora sitora emas, balki Nur. Nur. Nurzoda. Obrazni yaratyapman. Nur juda ham erkatoy, badavlat oilaning qizi. Uning orzusi show biznes vakilasi bo'lib, xonandalik borasida nima qilish, lekin boshiga kelgan sinov juda ham qiziq. Bu qizni boshiga kunlar tushadi va juda ham qiziq insonlar atrofida va tubdan da bu qizni fikrini o'zgarishga nima sababchi bo'ladi va qanday voqealar bo'ladi? Hayotiy voqealar, xursandchilik, xafagarchilik. Serialni ko'rishni tavsiya qilaman. Eng asosiysi bugungi kunda afsuski bu muammo bo'lgan va eng global muammolar va mavzulardan biri ochilgan. M cocktail davom etadi. O'tgan hafta o'zbek xalqining eng mashhur chechasi bo'lmish Aziza Begmatova o'zining 80 yoshli tavalludini nishonladi. Asli Surxondaryodan bo'lgan ustoz san'atkor 1943-yilning 7-sentyabr sanasida Denovda tavallud topgan. Mahoratli aktrisaning ijod yo'liga nazar soladigan bo'lsak, u 1995-yilda ilk marotaba bomba filmi orqali muxlislar nazariga tushgan. 1997-yilda esa Checha spektaklida rol o'ynagan va shundan beri o'zbek xalqi ijodkorni Checha deb chaqiradi. O'zining kamtarligi, samimiyligi bilan ajralib turadigan bu aktrisa 2006-yilda O'zbekiston xalq artisti, 2023-yilda esa Mehnat Shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Undan tashqari 2023-yilda ijodkorga Madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni ham taqdim qilingan. Ijodkor kino va spektakllardagi chiqishlardan tashqari 1999-yilda suratga olingan Shaytanat serial orqali ham o'ziga xos obrazlarni yaratgan. Biz ustoz san'atkorni Milliy telekanalning barcha jamoasi nomidan 80 yoshli tavallud ayyomlari bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Aynan shu joyda esa siz bilan ham xayrlashishga majburmiz. Azizlar, kuzning salqin havosida yaqinlaringizdan issiq so'zlaringizni ayamang. Bizni kuzatishda davom eting.